to'qqizinchi mart kuni prezident shavkat mirziyoyev toshkent shahridagi sanoat va ijtimoiy soha obyektlariga tashrif buyurdi mahalladagi obodonlashtirish va bunyodkorlik ishlari bilan tanishdi davlat rahbari shuningdek ko'pchilikka qo'shilib daraxt ekdi aholi bilan gaplashdi ulardan hol so'radi prezident yana olmazor tumanidagi nogironligi bo'lgan bog'lar uchun mo'ljallangan birinchi sonli muruvat internet uyiga ham kirib u yerda yaratilgan shart sharoitlarni ko'rdi bolajonlar bilan gaplashdi prezident poytaxtdagi ijtimoiy himoya obyektlariga tez tez borib turadi shavkat mirziyoyevni ayniqsa bolalar onkologiyasi va gematologiya kasalxonasida orziqib kutishadi chunki prezident tashrifi oldidan shifoxonadagi ahvol tubdan yaxshilanadi va ularning ota onalari bozordan sotib olishayotgan qimmatbaho dorilar bepul berila boshlaydi oziq ovqat ta'minoti ham yaxshilanib qoladi onkologik bemorlarning barchasi kattalaru bolalar maxsus hisobda turishadi va ularni dori darmonlar bilan hukumat ta'minlaydi aniqrog'i ta'minlashi kerak ammo lekin biroq negativ dasturiga har oyda bolasini dorisiga pul so'rab yolvorayotgan o'nlab ota onalarning maktublari video murojaatlari keladi chet elda yashayotgan tadbirkor o'zbeklar kam bo'lishmasin ularga yo'llagan xatlarimiz shu kungacha javobsiz qolmaydi o'zbekistonda prezidentning biron bir viloyatga borishi juda katta bir voqea hokimlarni qon bosimi oshgan tashkilot rahbarlari odamlarni ko'chaga haydab hamma yo'qni tozalatgan prezident kiradigan ko'chalardagi dov daraxtlar oqlangan kerak bo'lsa barglari bo'yalgan Ishqili prezident tashrifi chog'ida ham chipi bo'lmasin ko'cha kuyda aholi ko'rinmasin ko'ringanlarni ham yuzi ko'zi kulib tursin bozorga qulf solinsin mozorda mollar o'tlamasin prezident kelgach u bilan kim gaplashsa pensionermi yoki o'quvchi studentmi uy bekasimi ishchimi hammasi bugungi ko'rayotgan kuniga shukronalar aytadi sizning tashabbusingiz bilan ochilgan korxonada ishli bo'ldim yoki sizning say harakatingiz bilan qayta ochilgan zavodda ishlayapman kabi standart gaplar bilan prezidentga rahmat aytishadi kamchiliklarni hech kim gapirmaydi qishda gaz berishmadi deya noolishmaydi iftorlik va saharlikni zimistonda qilyapman demaydi go'yoki hammasi a'lo hammasi joyida muammolar haqida gapiraman deganlar prezident tashrifi kuni uydan ko'chaga chiqarilmaydi ular yashayotgan hovli yoki podyezd oldiga militsiya va milliy gvardiya xodimlari terib qo'yiladi negativ tasarrufida bu holatni tasdiqlaydigan o'nlab video hamda foto audiolar bor kelgan kuni bizani eshik gu'zanigda soqchilar turishadi nega ular o'tkazishmaydi nimaga biza gaplashsak nima bo'ladi deb savol bersangiz bizga gap tegadi deydi mayli ularga gap tegmasin tegmasinde biza chirib o'lib ketaveraylik prezidentimiz aytyaptilar ochiqlik ko'rsatib beringlar men bilmaganlarimni biliy deyaptilar malika qadirxanova sizni anaqangiz aqlingiz yetadimi kel shuni uyiga bitta murojaatchi единственный yolg'iz shuni uyiga bitta borib kelaylik deb kela olasizmi yo'q siz o'rningizdan tur olmaysiz siz xatlarga tayanib bitta taraf bilan o'zinglarnikini oqlab ko'klab o'tiraverasizlar tanzila Narbayeva va'dalar berguandingiz o'sha va'dalarni anaqa ijrosini ta'minlaydigan paytigiz keldi qani amalda ko'raylik darvoqe hozir bu usul ya'ni aholi vakillarini prezidentning oldiga chiqarmaslik uchun o'z uyiga qamab qo'yilishi ancha eskiribdi hozir hokimlar bunga ham e, o'sha innovatsion usulda yondashishyapti prezident apparatiga prezidentga shikoyat yozganlar endi uylariga emas xalq qabulxonalariga chaqirtirilib o'sha yerda qamab qo'yilyapti masalan sizni tumaningizga prezident kelyapti sizni esa prezidentga arzingiz bor uyingizga hokimiyat vakili kelib yuring sizni o'sha xalq qabulxonasida kutishyapti prezident apparatidan palonchi pistonchiyev kelgan u sizni eshitadi deydi sizni xalq qabulxonasiga yetkazib borishadi va o'sha yerda siz o'zingizga o'xshagan bir to'da odamlarni qamalib o'tirganini ko'rasiz toshkentdan keldi deyilgan o'sha palonchiyev esa shunchaki sizni u yerga chaqirish uchun o'ylab chiqilgan bahona bo'lib chiqadi sizni va siz kabi shikoyatchilarni toki prezident poytaxtga ketguncha xuddi bandi singari ushlab turishadi uyda bolangiz yolg'iz qolgani nogironingiz qarovsiz qolgani haqidagi faryodingiz eshigin to'sib turgan nusxalarga zarracha ham ta'sir qilmaydi bunday ilg'or usul sirdaryo viloyati hokimi tomonidan ilk bor sinovdan o'tkazildi yaqinda prezident sirdaryoning sayxunobodiga say, borganida hokimning buyrug'i bilan viloyat bo'yicha shikoyatchilar asosan ayollar barcha tumanlardagi xalq qabulxonalariga aldab olib kelingan va o'sha yerga qamab qo'yilgan bu haqda negativ dasturi o'sha yo'q ko'rsatuv qilib chiqargan edi mana shu ikkita zo'ravon <laughs> ismingiz kim edi Ismingizni tanishtiring zo'ravonchi <laughs> o'tirib turing ismizni ayting tanishtiring o'zingizni mana sizni ham bitta ko'rsatay ertaga chiqasizlar kerakli joylarga bosim o'tkazyapti prezident keladi qoching man uyimga ketaman uyimga ketishga qo'yasizlarmi o'tirib turing o'tirmayman uyimga ketaman bolalarim nima yeydi men ovqat qilish maaşı moshina keragi yo'q hozir moshinmoshina maaşın keragi yo'q menga o'zim ketaman qoching <laughs> o'zbekistonda kamchilik va muammolar haqida gapirish yildan yilga qiyinlashib borayotgandek mening nazarimda matbuotda bundan yetti sakkiz yil avvalgi shiddat ochiqlikka intilish ancha susaygan jamiyatdagi muammolarni gapirishga uringan korrupsiya haqida xabar bermoqchi bo'lgan bir nechta yozarmonlar qamoqda o'tirishibdi bu bilan amaldorlar aholiga qarata jim yurishgin siyosatga aralashma degan signalni berayotgandek bugun o'zbekistonda faqat bitta odam emin erkin gapira oladi u ham bo'lsa respublika prezidenti davlat rahbari shavkat mirziyoyev faqat shu kishigina o'zbekistondagi muammolarni o'zining video selektorlarida qo'rqmasdan gapira oladi masalan prezident to'rtinchi fevral kuni ta'lim muammolariga bag'ishlangan video selektor o'tkazdi va unda biz jurnalistlar mingta so'rov berib ham ololmaydigan bir raqamni aytib o'tdi prezident shavkat mirziyoyev 50 ming nafar o'quvchi maktabga bormayapti dedi 50 ming o'quvchi maktabga borishmagan bu haqda prezident aytmasa ikki dunyoda ham bilmasdik buni bu raqamlar prezidentni qattiq xavotirga solgan shekilli u o'sha zahoti maktablarga bolalarni kelish ketish nazoratini milliy gvardiyaga yuklab qo'ydi endi har bir o'quvchi maktabga kirayotganda ham chiqayotganda ham xumrayib turgan formali odamni ko'radi milliy gvardiyachilar bemalol maktab ichida yurishadi dars paytlari sinfxonaga kirishib darsni to'xtatishib kim qanday o'tiribdi hamma joyidami deb surishtirishadi hattoki hojatxonaga chiqqan o'quvchilarni kuzatib olib borib kelishayotgani haqida negativ dasturiga maktabdagilar yozishyapti o'rta maktablar maktab emas xuddi jazoni o'tash muassasasi ya'ni zonaga o'xshab qoldi deydi o'qituvchilarning biri milliy gvardiya qurshovidagi maktabda o'qish o'quvchilarning psixologiyasiga salbiy ta'sir etish haqida professorlar allaqachon bong urishyapti lekin ularga kim ham quloq solardi deysiz hukumatdagilar davomat masalasiga ham har doimgidek yondashdi. ya'ni ular muammoning sababini ildizini aniqlash uni bartaraf etish o'rniga uning oqibati bilan kurashishni boshlab bi yuborishdi bolalar nega maktabga bormay qo'yishdi negativ dasturi bolalarni maktabga bormay qo'ygan bir nechta oilaga bog'lanib buning sababi bilan qiziqib ko'rdi sabab esa kutilganidek ijtimoiy masala bo'lib chiqdi bolalar maktablardagi pul yig'ish amaliyotidan bezib qolishgan ularning ko'pchiligi maktab remontiga va boshqa turli tuman yig'imlarga pul topib bera olishmayapti tasavvur qiling bir oiladan 3 nafar farzand maktabga boradi ularning har biriga ota ona qayerdan ham pul topib bersin ota mardikor bozorda ish qidiradi ona esa uyda bolalarga qaraydi nogiron qaynonasi ham bor otaning tasodifan topayotgan non puli o'quvchi bola so'ragan bo'yoq puli ohak puli lampochka puli ustozga sovg'a obunaga pul degan maktabning soliqlariga yetadimi yo'q albatta maktabda esa pul olib kelmagan o'quvchi domlalar tomonidan izza qilinadi bolani doskaga chiqarib qo'yib o'qituvchi unga qattiq qattiq qat, gapiradi boz ustiga sinfdoshlari ham uni kambag'al qashshoq deb kamsitishadi mazhara qilishadi natijada bolaning qalbi sinadi u maktabdan beziydi ba'zi oilalarda esa bolaning tuziroq kiyim yo'qligi uchun uni maktabga jo'nata olishmayotganligini aytishmoqda andijonlik bir oilaning o'g'il farzandi qish faslida bir oy maktabga bora olmagan chunki uning qishki oyoq kiyimi bo'lmagan milliy gvardiya bilan maktablardagi davomatni tartibga keltirib bo'lmaydi bola maktabda jamiyatda yuzaga kelgan ijtimoiy tengsizlik oddiy aytadigan bo'lsak jamiyatning boy va kambag'al qatlamga bo'linib qolgani uchun bormayapti va buning boshqa sabablari yo'q prezident videoselektorda ta'lim bilan bog'liq bir qancha raqamlar va faktlarni sanab o'tdi masalan bu yil o'zbekiston byudjetidan ya'ni sizning pullaringizdan maktablar va maktab ta'limiga 46 olti trillion so'mdan ziyod mablag' ajratilar ekan prezidentning bu gapini eshitib maktabni pullarini yeb yotgan korrupsionerlar uzoq va davomli qarsaklar chalib yuborishgan bo'lsa kerak shuncha pul umid qilamizki pul ajratgan davlat uni nazoratini ham to'liq bo'yniga oladi bolalardan maktab ta'miriga deb pul yig'ish to'xtatiladi o'sha kuni prezident shavkat mirziyoyev yana boshqa raqamlarni ham ochiqladi prezidentga ko'ra o'tgan 2023 yilda voyaga yetmaganlar 3.5 mingta jinoyat sodir etgan shundan 2280 nafarini maktab o'quvchilari tashkil qiladi o'tgan yilgi 380 ming maktab bitiruvchisidan 180 mingi ta'limni kollej texnikum yoki oliygohda davom ettirmoqda qolgan 200 ming nafari mehnat bozoriga chiqib ketgan agar ta'limdagi shu muammolarni va raqamlarni birorta mahalliy bloger internet orqali tarqatsa uni boshida dubunkalar o'ynashi mumkin edi prezidentga esa gapirish mumkin haqiqatni faqat bitta odam gapira oladigan mamlakatda rivojlanish bo'lmaydi haqiqatni hamma gapira olishi kerak odamlarga gapirish fikr bildirish imkoniyati berilmas ekan o'sha yerda o'g'irlik korrupsiya va tartibsizlik kuchayadi o'zbekistonning kattayu kichik rahbarlaridan biron bir ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz u o'zidan yuqorida turadigan rahbarga ishora qiladi katta bir og'iz ruxsat bersa gapiraveraman deydi u o'sha kattasiga borsangiz u ham tepamda rahbarim bor so'rab ko'rin ruxsat bersa gapiraman deydi ma'lumot olishingiz uchun imkoniyatlar kamayib boraveradi jamiyatda esa savollar ko'payib ketgan quyidagi rahbarlar bu savollarga javob bera olishmaydi bersalarda hech kim tushunmaydigan so'z jumlalari bilan qo'yningizni puch yong'oqqa to'ldiradi quyida yashayotgan rahbarlarda tashabbus yo'q yurak yo'q gapirsam kattaga yoqmayman ishdan haydalaman degan qo'rquv bor xolos shuning uchun ko'p bor aytaman prezident shavkat mirziyoyevning videko'rib boringlar u yerda prezident shunaqangi raqamlarni aytadiki shunaqangi faktlarni oshkor qiladiki shoshib qolasiz yaqinda bo'lib o'tgan navbatdagi video selektorda prezident shavkat mirziyoyev tibbiyot va farmatsevtika sohasidagi muammolar haqida gapirib qoldi har doimgidek prezident biz izlab yurgan raqamlarni ochiq aytdi masalan o'zbekistondagi dori darmon sotish bozorida 2 milliard dollar mablag' aylanadi bekorga hamma yog'ini apteka bosib ketmagan ekan o'zbekistonda mana shu 2 milliard dollar aylanmadan faqat 20% foizi o'zbekistonda ishlab chiqarilgan tibbiy mahsulotlarga sarflanar ekan o'zbekiston onkologiya qandli diabet yurak qon tomir o'tkir yuqumli kasalliklar -e uchun qimmatli dorilarni chet eldan valyuta hisobiga sotib oladi ana shu sarf xarajatlarga barham berish uchun prezident o'zbekistonda dori darmon ishlab chiqarish tarmog'ini yaratish bo'yicha tadbirkorlarga imtiyozlar beryapti qaror va farmonlarni imzolayapti biroq shunga qaramasdan o'zbekistonda hozirgacha dori darmonlar ishlab chiqaradigan yangi korxona ochilgani yo'q ochilgani ham ming bir bahona bilan yopib tashlanyapti masalan andijonda ochilgan insulin ishlab chiqarish korxonasi kabi prezidentning o'zi ochilish marosimida qatnashgan ana shu muhim obyekt bugunga kelib mahsulot ishlab chiqarayotgani yo'q o'zbekiston insulinni xorijdan sotib olmoqda oddiy qilib aytganda o'zimizda ishlab chiqarish bint spirt shpriz, analgin va sitramondan nariga o'tmayapti dedi prezident shavkat mirziyoyev prezident o'sha videorda onkologiya kasalligi bilan og'rigan bemorlarga davlat tomonidan berilishi kerak bo'lgan dorilarga alohida to'xtalib o'tdi uning aytishicha 3 yil avval onkologik bemorlarni kimyo terapiyasi uchun 29 turdagi preparat bilan ta'minlash yo'lga qo'yilgan bo'lgan va shundan 17 turdagi preparat joyiga yetib bormayapti prezidentning aytishicha bu dorilar ayrim hollarda joylarga o'z vaqtida to'liq yetkazib berilmayapti vaholanki dedi prezident byudjetdan yetarli mablag' ajratilgan buning uchun oqibatda ba'zi bemorlar ularni dorixonadan 10 barobar qimmat sotib olishga majbur deb aytdi prezident mana farmasevtikadagi o'yinlar bu faqat onkologiyada endokrinologiya kardiologiya shoshilish xizmatida ham bunday faktlar yetarli prezident shavkat mirziyoyev <laughs> aytingchi tibbiyot te va farmasevtikadagi bunday muammolar haqida birorta rahbar vazir deputat yoki senator gapirdimi yo'q bunday muammolarga qarshi kurashish vazifasi bo'lgan anavi o'sha qo'rqinchli tashkilotlarchi yo'q ular ham tilini tishlab jim o'tiradi prezident esa qo'rqmasdan hammasini fosh qilib tashladi bravo bunday prezident yana qayda bo'di mamlakatni rasvosini chiqarib yuborgan korrupsiya haqida senatorlar gapirishdimi deputatlar nega korrupsiyaga qarshi kurashmas kurashmayapsan küreşme deb to'polon ko'tarishdimi o'sha ichki ishlar bosh prokurorini so'roqqa tutishdimi yo'q ular jim o'tirishdi yuqoriga qarashdi gapirmay turaylik komanda bo'lsin kattani o'zi bir narsa desin deb ming'ayib o'tirishaverdi ayni paytda esa korrupsiya va talon torojlik mamlakatni xuddi chirmovuq kabi o'rab olmoqda yuqorida o'tirganlar xalqning haqqini yeb yuborishni o'sha ming bir usulini o'ylab topishmoqda masalan ochiq byudjet degan narsa chiqqan o'zbekistonda buni o'zbekistonda xalq open byudjet deydi buni kim va qaysi kalla o'ylab topgani muhim emas meni bu boradagi fikrim salbiy har qanday davlatda hukumat ijtimoiy sohani byudjetdan moliyalashtiradi masalan yo'llar o'sha maktablar va tibbiyot muassasalarini ta'miri yo'llarni asfaltlash ko'chalarni elektrlash gazlashtirish kabi ijtimoiy muammolarni davlat hal qilishi lozim o'zbekiston hukumati nima qilyapti o'zi bir chekkadan reja bilan qilinadigan ishlarni open byudjet degan narsa o'ylab chiqarib xalqning gardaniga yuklab qo'yyapti ko'chasi ta'mir talab aholi bozorlarga odam ko'p joylarga borib telefon orqali ovoz yig'adi ovoz bergan odamga bir litr o'simlik moyi yoki bir baklashka coca cola berishadi bugun o'zbekistonliklar open byudjet uchun o'n minglab loyihalar kiritishmoqda ovozlar talash ur to'polong vaholanki ijtimoiy sohaga davlat javobgar u hech qanaqa open byudjetsiz ham yo'llarni ta'mirlashi kerak odam o'z uyida chiroq o'chmasligi yoki gaz yonishi uchun bozorma bozor bazar, ovoz yig'ib yurishga majbur emas u holda odamlar soliqlarni ham open byudjet usulida to'lashsin masalan qaysi mahalla ko'p ovoz olsa o'sha mahalla bir yilga soliqlardan ozod qilinsin nega davlat soliqlarni har qanaqasiga undirib oladida o'sha soliqlardan pul sarflashga kelganda open byudjet degan bir narsalarni o'ylab topib oladi bir litr yog'qa ovozimni berib keldim besh ming dollar bersa nimalarga ovoz beri varsam deya hazilomuz post qo'ydi o'zining facebook sahifasida rishtonlik ijtimoiy adiyma qayum post o'ylantirib qo'ydi haqiqatdan odamlar o'z ovozlarini bir litr yog' uchun sotishga tayyor bo'lgan mamlakatda milliy xavfsizlikning o'zi xavf ostida qolmayaptimikan mening shaxsiy fikrim shu Open oenbyudjet odamlar orasida ahillikka rahna solyapti ularni bir biriga dushman ko'rsatib qo'yapti. urgut <Sessizlik> muruvat nogironligi bo'lgan erkaklar internetida sodir bo'layotgan noqonuniy korrupsiya ishlar haqida urgut tumani hokimiyatidagi manbalar xabar berishmoqda bugun bu muruvat uyida 250 ga yaqin nogironlar istiqomat qilishadi ular respublikaning turli viloyatlardan keltirilgan kelishgan manbalarning aytishlaricha nogironlar uyidagi oziq ovqat ta'minoti achinarli ahvolda muassasaga ikki ming yettinchi yildan buyon bunyod murtazayev rahbarlik qilib keladi ikki ming yigirmanchi yil o'n birinchi yanvardan boshlab erkaklar nogironlar uyini oziq ovqat ta'minoti autsoring tizimiga o'tishi lozim edi burgut nogiron erkaklar muruvvat uyi 2021 yildan boshlab ana shu tizimga o'tdi va u yerdagi nogironlar endi biroz to'yib ovqat yeya boshladilar ularga go'sht saryog' tuxum va meva chevalar tashqi ta'minotchi tomonidan yetkazib berila boshladi biroq 2022 yildan boshlab nogironlar muruvvat uyi negadir autsoursing tizimidan chiqarildi muassasadagi nogironlarni yani oziq ovqat şey bilan ta'minlash yana o'sha eski usulda amalga oshirila boshlandi nogironlar uyi rahbarining qarindoshi himmatov g'iyos bu ishga jalb qilinadi Nogironlarning yozishlaricha g'iyos deganlari bozorni eng arzon va sifatsiz mahsulotlarni sotib oladi ezilgan va chirigan sabzavotlar va hidlanib qolgan tovuq go'shti nogironlarning qozoniga tusha boshlaydi Muruvat uyda sodir bo'layotgan o'g'irliklar haqida u yerdagi nazorat tashkilotlariga shikoyatlar qilishgan lekin shu kungacha biron bir natija ko'rinmagan yana bir gap ramazon oyida saxovatpeshay insonlar urgut nogironlar muruvvat uyiga ko'plab eksonlar keltirmoqdalar lekin manbalarning aytishlaricha nogironlar bu eksonlarni hali ko'rganlaricha yo'q muassasada kir yuvuvchi o'tyoqar farroshlik shtatlari bor lekin bu ishlarning hammasini nogironlarga qildirishadi shtatlarga yozilgan maoshlarni esa muassasa rahbari va uning qarindoshlari olishmoqda deb xabar berishdi burgut nogiron erkaklar muruvvat uyida bo'layotgan ishlardan yaxshi xabardor bo'lgan manbalar erkaklar muruvvat uyidagi ma'muriyat xodimlari tomonidan byudjet mablag'lari talon taroj qilinayotgani u yerda qo'shib yozishlar buyruqsiz ishga qabul qilish nomutaxassis xodimlarni ishga olinayotgani haqida yuqori turuvchi organlarga bir nechta shikoyat xatlari borgan o'zbekiston respublikasi prezidenti 2022 ming yigirma ikkinchi yil avgust oyida saxovat va muruvvat internat uylari hamda urush va mehnat faxriylari uchun respublika pansionat faoliyatini rivojlantirishga doir qo'shimcha chora tadbirlari to'g'risida qarorni imzolagan qarorda saxovat va muruvvat uylari internatlarining hududini to'liq video kuzatuvga olish to'g'risida ham punkt bor burgutdagi nogiron erkaklar muruvvat uyini oshxona va ovqatlanadigan xonalari umuman ta'minot bilan bog'liq joylarga kuzatuv kameralari o'rnatilmagan buni so'raganlarga direktor Buniyot murtazayev nogironlar sindirib tashlaydi degan bahonani aytadi kuzatuv kameralari faqat tashqariga va rahbarning xonasiga borguncha yo'laklarga o'rnatilgan xolos siz ko'rib turgan suratdagi hashamatli uy samarqand shahrining motrud dahasida qurilgan tasdiqlanmagan xabarlarga ko'ra bu imorat urgut erkak nogironlar muruvvat uyi rahbari bunyod murtazayevga tegishli uy boshqa odamning nomiga rasmiylashtirib qo'yilgan xolos negativ dasturi nazorat organlarini urgut muruvvat uydagi holatni o'rganishga chaqiradi assalomu alaykum hurmatli prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyev men samarqand viloyati tayloq tumanida yashovchi sharipov shokirman men sizga qiladigan murojaatim urgut erkaklar muruvvat uyida ko'p yillardan buyon bemorlarga huquqlarini poymol qilib kelinmoqda ularga nisbatan ajratilgan ratsiondagi beriladigan oziq ovqatlar talon taroj qilinib kelinmoqda mana shu borasida men ko'p bora mana shu muruvvat uyiga tegishli nazorat qiluvchi organlarga murojaat qilib keldim lekin birortasida ijobiy natija bermadi o'zingiz mana shu nazoratga olib ishonchli tekshiruvchilarni jo'natsangiz men bularni sodir etgan huquqbuzarliklarni talon tarojliklarini fosh etib beraman ularni so'raydigan hech kim yo'q siz o'zingiz yordam qilishingizni so'rayman prezident shavkat mirziyoyev yoshlar sport bilan shug'ullansin deb ko'p gapiradi o'sha to'g'risida farmonlar qarorlar imzolaydi biroq joylarda sport bilan shug'ullanadigan maydonlar tobora qisqarib bormoqda qurilish biznesidan yaxshigina ulush olayotgan mahalliy hokimlar o'z hududlaridagi sport maydonlarini quruvchi firmalarga bemalol pullab yuborishmoqda yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda farg'ona shahri markazidagi suzish ko'lining qurilish firmasiga berilgani katta shov shuvlarga sabab bo'lgandi farg'onaning oltiariq tumanidan kelgan videoni ko'ramiz farg'ona viloyati oltiariq tumaniga qarashli ikkinchi idum sport maydonini ko'ryapsiz maydon tadbirkor tomonidan o'zboshimchalik bilan beton devor qilib o'rab olindi futbol o'yingohi esa sun'iy ravishda yaroqsiz holga keltirib qo'yildi bunga kim ruxsat berdi nima uchun deputatlar faollar jim deya savollarni o'rtaga tashlashmoqda bugun oltiariqliklar ko'rib turganingizdek sport maydoni juda katta joyni egallagan bu yerda futbol basketbol qo'l to'pis sport turlari bilan shug'ullanadigan maydonlari alohida alohida bo'lgan undan tashqari alohida yugurish maydoni ham bo'lgan endi esa maydon o'rtasidan olti sotixcha yer qoldirilgan va barcha sport turlari mana shu kichkina joyga tiqib qo'yilgan maydonning ikki tomoniga qurilish qilindi yoshlar sport bilan shug'ullanishdan mahrum bo'lishdi oltiariq tumani hokimidan yoshlar sport maydonini saqlab qolishni so'rab qolamiz deqonobod tumanidagi kaliy zavodi ishchisi yo'lchi umbarov o'n ikkinchi mart kuni o'n sutkalik qamoq jazosini oldi yo'lchi bo'yi nima gunoh qilganedi gap shundaki yo'lchi umbatov o'zi ishlab kelayotgan kaliy ishlab chiqarish korxonasidagi korrupsion holatlar haqida o'zining youtubedagi kanalida gapirib ko'rsatib kelgan ishchilarning huquqlari buzilayotgani ish haqi berishdagi adolatsizliklar haqida faktlarni ko'rsatgan yo'lchi umbatovning xatti harakatlarida korxona rahbariyati o'ziga nisbatan xavf ko'rgan va uni turli bahonalar bilan hibsga oldirishga muvaffaq bo'lgan men ikki ming yigirma ikkinchi yil o'sarib kelgan davrdan boshlab mana murojaat qilyapman murojaatlarimni hech kim tinglamayapti o'sarib kelgandan buyoq zavod korrupsiya o'chog'iga aylanib ketdi ishchilarni haqqa xiyonat qilyapti zavodni foydasini o'zlashtirib yeb bi yotibdi <coughs> buni hech kim tekshirmayapti ham ko'rmayapti ham 22 ikkinchi yil oxiriga kelib bizlar shunday aov bildik yillik rag'batlantirish ishchilarga beriladigan prezident qarori bo'yicha yillik rag'batlantirishni uchdan 1 qismini ishchilarga berib ikki qismini vazirlik bilan amaldorlar o'zlashtirib yeb ketdi buni biz talab qilib yuqori tashkilotlarga chiqdik hech kim bizni tinglamadi hech kim eshitmadi viloyat prokuraturasiga respublikaga chiqdik hech kim tinglamadi o'sarib ishni işte tashlab ketib zavod bir haftalab to'xtab qoldi keyin kelib zavodni ishga tushirib vazirlik vazirni almashtirib vazir temir rasulovich bo'ldi o'sarini qaytartirdi zavodni ishga tushirdi zavodni ishga tushirgandan keyin o'saribni olib taylab uni hamtovog'i zaripov to'lqinni qo'ydi bular o'sha payt har biri to'rt yuz ellik million besh yuz ellik milliondan o'sarib yusupov jamshid to'lqin zaripov главный buxgalter bular olti kishi birlashib bir ishchilarni pullarini o'zlashtirib yedi rag'batlantirish yillik rag'batlantirishda buni buni ustidan demak undan oldingi kvartallardan ham qanchasini yeb ketgan assalomu alaykum shavkat miromonovich mirziyoyev men umbarov yo'lho <laughs> gulmahmadovich dehqonobod tuman kaliy zavod shaxta kon ishchisi konvert mashinist bo'lib ishlayman razryadim uchinchi razryad uchinchi разyad oyligimiz kam mana shavqoz mana shunaqa chang joyga ishlaymiz nima haqqi bor <laughs> vazirlikdan kelib ishchilarni oyligini tushirib taylab oyligini kam berishga o'sarib kelgan balvomani olib kelib qo'ydila vazirlikdan o'sari nima haqqi bor ishchilarni ish haqqini yeyishga hurmatli shavkat miromonovich mirziyoyev dehqonobod tuman kaliy zavodini taxta kaliy zavod ishchilaridan kelib bir hol ahvol so'ray mana shunday chang joyga mana shunday shovqinli joyga ishlab umrini yarmidan kechib bolalar uchun ishlayapti ishchilar nima haqqi bor ishchilarning ish haqqini urib kamaytirib yeyishga o'zi oyligimiz kam undan batar urib yeydi bo'ajak o'zi o'n o'n besh million oylik berish kerak nima haqqi bor bularni ishchilarni oyligini urib yeyishga o'sarov qancha texnikalarni olib kelib vazirlikda ishlab yurgan payti olib kelib zavodga o'tkazib bir so'mga yarmaydigan texnikalarni o'tkazgan mana bizni ishimizni ko'ring mana ishlar nima haqqi bor bularni bunday ish ishlatishga ishchilarni prezident qarori bor shavqon chang joyga sakkiz soatdan ortiq ishlatma ishchilarni degan lekin prezident ham qarorni bajarmaydi bular o'n ikki soatlab ishlatyapti nima haqqi bor bularni bunday ishlatishga ishchilarni ishchilarni ish haqini olib kun ko'radimi bolalari ham kun ko'rmaydi ifloslarni ishchilar yarim umridan kechib mana bunday joylarga ishlayapti yo'lchi umbatovning video murojaatlarini ko'ramiz va u 22 mart kuni ozodlikka chiqqach u bilan bog'lanib alohida suhbat uyushtirishga harakat qilamiz o'zbekiston avtomobil yo'llarining ahvolini o'zingiz yaxshi bilasiz sifatsiz yo'llar haqida bugun o'zbekistonda gapirmagan haydovchining o'zi yo'q yo'l qurilishi mamlakatdagi yirik korrupsionerlarning foyda o'chog'i bo'lib qolgan yaqinda negativ dasturiga kelib tushgan fosh qiluvchi hujjatlar buni yana bir marta isbotladi hujjatlar nima haqida ma'lumki yo'llarga asfalt yotqizishda beton mahsulot ishlatiladi yo'l qurilish neft betuni bnd oltmishga to'qson deb nomlanadi va uning tonnasi o'rtacha to'rt yuz dollar atrofida turadi o'zbekistonda bitumning bu markasi oz miqdorda chiqadi va bu mahsulot mamlakatga ozarbayjon rossiya va turkmanistondan sotib olib kiriladi demak bizgacha yetib kelgan hujjatlarda nimalar bor tanishing bu o'zbekistonga turkmanistondan olib kelinayotgan bitum mastikasining hisob fakturasi bitum mastikasi tomlarni yopishda turli dars ketgan yuzalarni yoriqlarni yopishda ishlatiladi bu mahsulotning bir tonnasi 200 dollar atrofida baholanadi endi mana bu hisob fakturaga e'tibor bering bu hujjatda turkmanistondan olib kelgan mahsulot ya'ni bitum mastikasi bir aylanib yo'l qurilish uchun ishlatiladigan neft bitumi bnd 60 ga 90 ga aylanib qolyapti hujjatlar soxtalashtirilgan ya'ni turkmanistondan bitum mastikasi arzon narxda sotib olinyapti o'zbekistonga kirgach esa arzon mastika mahsuloti qimmat turadigan yo'l qurilish neft bitumiga aylanib qolyapti qog'ozlarda va mana shu mastikani o'zbekistonga olib kirgan korchalon tadbirkor uni yo'l qurilish bitumi deb yo'l qurilish tashkilotlariga pullamoqda <hugatla> bu maxinatsiyalarning ortida kim bor kimlarga ketyapti bundan tushgan pullar mana shu haqda tez kunlarda yangi ko'rsatuvda hikoya qilamiz hozircha esa xayr omon bo'linglar